Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Qo'qondagi Sahiy magazinimizga sepli motobloglarimizdan ham keldi. Ularni tanishtirib, obzorini qilib beramiz. Ha, bizni do'konimizda bu motobloglarimizda ikki xil varianti bor: benzinli hamda salarkali. Benzinli motobloglarimizni ko'rishingiz mumkin, ko'rishlaringiz mumkin. 7 ot kuchlisi, birinchisida turgani 7 ot kuchli 170 motordan qo'yilgan. Balonlarni ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, temirli bo'ladi, bularda seplari temirdan. Rollarni ko'rishlaringiz mumkin, rollari ham anchagina uzun qilib ishlangan. Skorostlarni ko'rishlaringiz mumkin, zadni bir, hop, halastay holatda chuqur skorosi bor buni ham. Oldida motorni saqlash uchun dugalaridan ham ko'p qo'yilgan. Remen orqali harakat oladi, korobkasi remen orqali o'sha seplari rima orqali motordan harakat oladi. Bularimizni komplektidan keyin 5 xil narsasi qo'shib beriladi: tuligi, grabli, ocharchasi, agat ochadigani, agat ichida ishlov beradigani, keyin selkasi ichida o'sha mosh, loya, o'g'it tashlab ketgani, makka ekkani selkasi ham orqasiga qo'yib qo'yilgan. Qo'ysalang bo'laveradi. Shular uchala motoblogimizni ham ko'rishlaringiz mumkin. Mana uchalasiga ham shu 5 xil assortimentdagi narsa qo'shib beriladi. Bularimizni, hop, narx navosiga o'tadigan bo'lsak, narx navosini, hop, o'zgarib turgani bois telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Telefon qilib bemalol so'rashlaringiz mumkin. Birinchisida turgan motoblogimiz 7 ot kuchli bo'ladi. Hop, buni ot kuchi 7 ot kuchi 170 motorli bo'ladi. Ikkinchisida turgani 177 9 ot kuchli benzinli. Ikkalasi bunisi bu ham, bunisi ham benzinli, keyin bunisi ham benzinli. Bu uchinchisida turganimiz salarkalisi bo'ladi. Salarkali motorni ko'rishlaringiz mumkin. Zubur motorlarga o'xshab ishlangan. 176 motorli deyiladi bular. Salarkali 176. Buni boki paytda salarka kuyiladi. Betga antifriz yoki suv quyib qo'yiladi. Asjam qilib, agatlarda ichida bemalol 25 kartishkalarda makka poyalarni orasiga tushadigan qilib ishlangan. Ko'rishlaringiz mumkin, orqasiga mana urug'i ketganlarni ham qo'yib qo'yilgan. Mana ko'rishlaringiz mumkin, urug'i ketganlarni ham bemalol taqib, buni yechib qo'yib, mana betidan bitta palas bilan osonligi bilan yechiladi. Bemalol puluk ocharini qo'yib ishlatsalaring bo'ladi. Mana asam qilib, mana ochar o'sha yerda ichida ishlov beradiganlarni qo'yib qo'yilgan. Betdan pasaytirish uchun razmerlarini qo'ysalaring bo'ladi. Bir qarashdan oshiqroq tushirsalaring, ko'tarsalaring bo'laveradi. Bitta palas bilan ilinadi. Bu narsalari komplektning ichida qo'shib beriladi. Undan behijolat hamma yo'q qo'shib beriladi. Dastlabki bormi deb so'raganlarga, O'zbekiston bo'ylab dastlabkamiz bor, lekin bu narxlarda desa bo'lmaydi. Uka, bizga dastlabkasi bilan qilib bering, yo dastlabkasi buncha bo'ladi deb telefon qilganlarga o'tib ham beramiz. O'sha podpiska bo'lib like bosganlarga 100 ming so'm, 200 ming so'mdan o'tib beraveramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Kanalimizga obuna bo'linglar. Kommentariyalarda o'sha hop, omad so'zini yozib kelgan odamga 50 ming so'm, 100 ming so'm yana o'tib beraveramiz. O'sha aytilgan narxlarni orasidan yana 100 ming so'm, 50 ming so'm bemalol o'tib beraveramiz. Bularimizni mana komplektlarini bir qator ko'rib chiqinglar. Mana selkasi bor. Agatni ichida ishlov beradigani bor. Mana uch qatorli, ko'pchilik shundan yasatib olaman dedi, 7 tali yo'qlar ham. Buni ocharchasi urug' ekkandan keyin grabli addenni o'shanga qo'yib ishlov bersalaring bo'laveradi. Mana puluklarigacha qo'shib beriladi. Kimga shunaqa sifatli texnikalar kerak bo'ladigan bo'lsa, Qo'qondagi Sahiy magazinga murojaat qilaverasizlar.